Yana bir kasalliklardan biri burun bitishlik, burnida go'shi bor deydi, nafas olishda qiyinlanishligi. Shu astmani bir turi bo'lib qoladi burundagi ham. Shu dori sepsa yana ochiladi, bo'lmasa ochilmaydi. Go'shi bo'lsa ham kechqurun yotganda og'izdan nafas olib qiyinlanib, shunga o'xshagan kasalliklar shu asalari bilan davolanadi. Burnida go'shi bor odam borib burunidagi go'shtni operatsiya qilib oldirgandan keyin 3-4 oy, uzog'i 6 oydan keyin yana qayta tiklanadi go'sht. Chunki u bitta meva xolos. Buni kasallikning ildizi shu go'shtni ishirib chiqargan narsa bo'ladi. Yana o'rniga yana paydo bo'laveradi. Asalari bilan davolanganda bu narsa yo'qoladi. Hech qanaqa dori ishlatmaydigan bo'ladi. Hammadan keyin nafas olish ravon bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha bunaqa kasalligi borlar murojaat qilsin, kelib bir maslahatini olsin. Ko'ngli xotirjam bo'lgandagina yana lecheniya oladi. Borsam foyda qilmasa-chi degan narsalarni oldindan o'ylab, ikkilantirib, o'zini o'zi yo'lini to'smasin. Kelsin, suhbatlarimiz bepul. Har qanday kasallik bilan to'g'ridan to'g'ri kelsin, suhbatlarimiz bepul. Bemalol kelib murojaat qiladi, ko'ngli taskin topadi, keyin lecheniya oladi.